بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدر دانلر عزيز توخيت علم أوشقلاره Bugungi Alloh subhanahu va taoloning tavfiq inoyati bilan hidoyat ya'ni ne'matining zuhuri o'laroq bugungi darsimizni ham boshlaymiz. Bugun 22-chi dars Al-Fiqhul Akbar nomli Abu Hanifa radhiyallohu anhuga mansub deyilgan kitobning sharhini davom ettiryapmiz. O'tgan darsimizda ja'ala fe'li to'g'risida arab tilidagi Inna ja'alnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Oyatidagi ja'ala fe'li bitta maf'ulga ta'diyat qilsa, bitta maf'ulga o'timlilik bo'lsa, yaratdi ma'nosini beradi degan gapimiz bor edi. Buni hashaviylar qoq peshonalaridan yebdi, ya'ni bu gapni raddiyasiga tuzuk quruq ma'nolari yo'q. Endi inna ja'alnahu Qur'anan arabiyyan degi inna ja'alna kalimasidagi ja'ala kalimasi oyatda ikkita maf'ulga ta'diyat qilyapti. Ja'alnahu Qur'anan vahiyga va vahiyga ni Qur'onga aylanishligi, tasayyur, at-tasir ma'nosiga dalolatligini aytgan edik. Bechora hashaviylar va hashaviylarni ichimizdagi troll profillar bilan dushmanlar tomonidan kuzatuv uchun qo'yilgan odamlar bu ma'noni sabotaj qilishga urinishyapti. Alhamdulillah robbil alamin eplasha olmayapti. Men bir xursandchilikni aytib qo'yay. Qirg'iziston musulmon birodarlarimiz, yoshlar, islomga, dinga yangi qiziqayotgan, dinni ta'lim, ilm asosida o'rganishga harakat qilayotgan bir qancha qardosh birodarlarimizdan tashakkurlar keldi menga. Shaxsan menga aytilgan tashakkur xushxabar demoqchi emasman. Asosan din masalalarida ular aldanib yurganlarini ilmiy asosda ko'rishayotganligini, ya'ni izhori o'laroq menga chiqishyapti. Bu darslarimiz inshaalloh robbil alamin bekor ketayotgani yo'q. Atrofimizda o'sha shariatni, dinni siyosiy maqsadlarga ishlatish uchun, ya'ni buyurtma bilan xizmat qilayotgan o'sha qaysidir saroyning mullalari, ya'ni salafiylik tushunchasi saroy mullalarining siyosati. U saroy bugungi kundagi oli shayxning saroyi. O'sha shayx, oli shayxlar, ya'ni oli shayx demaylik, oli saud, oli shayx deb xato aytibman, oli saud oilasining 100 yillik iqtidorini mustahkamlash uchun salafiylik tushunchalarini ko'p tarqatishlik ehtiyoji bor edi. Siyosatni bilmagan odam birodarlar, ideologiya to'g'risida bahs ketayotganda orqa siyosatning buyurtmalaridan bexabar qolganligi uchun aytilayotgan gapni diniy unsur deb qabul qilib qoladi. Natijada ularning qopqoniga tushadi. Tagiga borib surishtirib ko'rsangiz, o'sha oli Saudni oilasini quvvatlash uchun xizmat qilgan bo'lib qoladi. Salafiylik tushunchalari birodarlar, mana shu saroy mullalarining tushunchasi. Saroy mullasi deganda biz biror marta dinimiz to'g'risida ya'ni saroy mahkamalar, saroy qo'llab-quvvatlashlari haqida gapirmadik. Doim Qur'on, sunnat fahmi ummatdan gapirib kelyapmiz. Shuning uchun bizning muxoliflarimiz gaplarimizni noto'g'ri talqin qilishga urinishyapti. Inshaalloh robbil alamin Alloh taolo kuch-quvvat berib, dinimiz, shariatimizni mustahkam o'rganib borsak, ularning fitna nayranglariga uchmaymiz. Ularning fitna nayranglariga uchmaslikni eng katta yutug'i bilasizmi nima? Suriyadagi, Iroqdagi bo'lgan hodisalar bizni boshimizga kelmaydi. Ularning nayrangiga uchmasak. Bu bizni tashvishimiz. O'sha Suriyani tamomiyida rasvosini chiqarganlar salafiy tushunchadagi odamlar. Oyatdan, hadisdan o'zlarini, shaxsiy tushunchalarini hokim qilib olib, musulmonlarning boshini aylantirishdi, ulamolarni tog'utdi, malayi deyishdi, ba'zilarini o'ldirishdi, oqibat maydonda turibdi. O'sha Zufarlar, Mahmudlar, bu Qirg'izistondagi hozir musulmonlarni boshini aylantirayotgan Yusuf davronlar, Abu Salohlar, barchasi birodarlar
o'zining siyosiy maqsadlarini amalga oshirish uchun dindan foydalanayotgan odamlar. Ba'zilari xolis bo'lishi mumkin, dinga xizmat qilaman deb. Dinga xizmat qilish uchun dinni to'g'ri tushunish kerak. Birodarlar, bu kirish edi. Endi darsimizni boshlaymiz. Va qawluhu, ya'ni qawlu Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning mana bu gaplarini sharhlaymiz. Va kitabatuna lahu makhluqa. Qur'oni Karim haqida ketayotgandik. Qur'oni Karimdagi kitobat, masalan biz Qur'oni Karimni yozsak, Alhamdulillahi robbil alamin deb yozsak kitobat bu. Nima u? Abu Hanifa tobi'iylardan. Ixtilofsiz gapirsak, tabi'a tobi'iylardan. Bu zoti sharif o'z davrlarida salaf dan hisoblanadi bu kishi. Abu Hanifaning salaf, biz salafga ergashamiz deyapmiz, a? Qur'on va sunnatni salaf deb tushunishimiz kerak. Abu Hanifa aytibdilar. 3-da Nabi sallallohu alayhi va sallam khayrul qurun qarni, thumma alladina yalunhum, thumma alladina yalunhum degan qarnga kiradilar. Uchlik, 3-ta go'zal, eng ma'qul davrga kiradi bu zot. Shu kishi aytibdilar, nima? Kitabatuna lahu makhluqa. Qur'oni Karim ichida, Qur'oni Karim ichidagi kitobat yozishlarimiz, xatlarimiz nima ekan? Makhluq. Sharhlayaptilar. Imma ta'kidun li qawlihi va lafzuna. Va lafzuna bil Qur'oni makhluqun keganida oldin. Qur'onni talaffuzimiz makhluq. O'shandan ta'kid bo'lishi mumkin bu, deyaptilar. Va qiroatuna lahu makhluqa. Qiroatimiz ham makhluq. Albatta qiroatimiz, men kitobat tepada. Kitabatuna lahu makhluqa li'annaha min af'alina va af'aluna makhluqa. Chunki kitobat bizning fe'limiz. Bizning amalimiz. Men hozir bir kitobni ochsam, mana kitob. Bu kitobni ochib turib yozsam bunga, bu yozish mening harakatim bilan paydo bo'ldi bu. Nima bo'ladi? Mening harakatim makhluq. O'zim makhluq, harakatim makhluq bo'ladi. Yozilgan narsa nima bo'ladi? Makhluq bo'ladi. Wa huduthul kitobati bayyinun jali la yahtaju ila dalil. Kitobatni, yozilgan harflarni yozir ekanmiz, uning paydo bo'luvchi omil, ya'ni shakl ekanligi ochiq-oydin. Jumadan oldin payshanbaligi naqadar ochiq? Hech kim tortishmaydi, jumadan oldin dushanba keladi demaydi hech kim, to'g'rimi? Ha. Kitobatning ham yozilayotgan bizning kitobatimiz, xatlarimiz ham makhluq. Buni tortishilmaydi. Shuni aytibdilar. Lekin nimaga keltirdilar buni? Kitobatimiz makhluq, biz yozgan Qur'on deb yozgan kitoblarimiz makhluq ekanligini nima uchun Abu Hanifa keltirdilar? Ehtiyoj bormi? Ya'ni ilhomdan bu yerda chiroyli chiqsin deb gapirdilarmi? Yo'q. O'sha davrlarda Sardorbek Ibrohimovga o'xshagan ba'zi sharlatonlar chiqqan Abu Hanifaning davrlarida. Ya'ni bu troll bu. Ya'ni Sardorbek ismidagi odamlar xafa bo'lmasin. O'sha qadim zamonda shunaqa odamlar bor edi Abu Hanifaning atroflarida. Ular Abu Hanifani noxolis odam, dindan xabari yo'q, Abu Hanifa emas bu, Abu Jifa deb haqorat qilardi. Abu Hanifa shaxsiy nafsoniyatlari emas, dinning ehtiyoji, dinning xizmati uchun buni yozgan edilar. Ularga raddiya o'laroq. Buni aytibdilar sharhida. Wa fihi raddun ala ba'dil hashawiyyati min al-hanabilati. O'ziga hanbalilik nisbatini bergan, bugungi salafiyman degan odamlarning 98% ini orqasini qarang, men hanbaliman deydi. O'ziga hanbalilik nisbatini bergan ba'zi hashaviylar, hashaviy o'sha hozir gapidan bilasiz, nimaga ularni hashaviy deydigan. Shularga raddiya edi bu jumla. Al-qa'ilina bi anna al-huruf al-maktubata qadimatun. Ular yozgan xatlarimiz, maktublarimiz ham Allohning kitobini, Qur'on oyatlarini yozdi-ku, o'sha harflar ham qadim deyishgan edi. Hatta adda zalika bi ba'dihim an yaqula innal qaghit wal hibr qadim. Subhanallohi inna hada la shay'un ujab. Bu hashaviylar, ya'ni bugungi kunning salafiylari shu darajada tormiz bo'lib qolishgan ediki, harflarni makhluq deyishlikdan kifoyalanmasdan
ya'ni harflar qadim, bu maxluq emas. Harflar, kitobatlar qadim, Allohning oyati yozilyapti, bular qadim deyishdan kifoyalanmasdan, hatto o'sha harflar yozilgan kitob qog'ozlari ham, siyohlari ham qadim. U ham Allohning sifati deb o'rishgan edi. Bugun bu darajadasi yo'q bedimcha, hozir xijolat qilishadi bu gapni gapirgani. Lekin bularning bobolari shu gapni gapirgan. O'shalarga raddiya. Subhanalloh, Alloh subhanahu va taolo pok zotdir. Inna hada la shay'un ujab. Bu juda ajib, ajablanarli holat. Bu gapni gapirgan odamning miyasida ishkol bor aniq. Qawluhu, keyingi matnga o'tamiz. Va qiroatuna lahu makhluqa. Qur'onning qiroati makhluq. Qur'onning o'zi makhluq emas, Qur'onning qiroati makhluq. Imma ta'kidun li qawlihi va lafzuna. Yuqorida lafzunadan keyingi ta'kid bu. Balki deyaptilar, aw yoki annal murada minha al-qira'atu fi an-nafs bima'na tasawwur hurufihi wa yushiru ilayhi adamu dhikrihi radiyallahu anhu al-hifzaha huna ma'a dhikrihi qabl. Qira'atuna degandagi jumla va lafzunadan ta'kid bo'lishi mumkin birinchi jumla. Chunki qiroat bilan talaffuz bitta narsa, to'g'rimi? Qiroat qilsangiz talaffuz bo'ladi. Talaffuz qiroatdan bu. Yo'q, ikkalasi ikki xil narsa. Talaffuz bilan qiroatning farqi bo'lishi kerak. Bo'lmasa alohida keltirilmaydi desa, unga shorih javob beryaptilarki, bu joyda. Qiroatni, ya'ni ichida o'qishligi ham makruh, ya'ni makhluq. U qanday bo'ladi? Harflarni tasavvur qilib. Qorilar yoddan o'qiydi-ku. Kitobga qaramasdan turib. To'g'rimi? Yoddan o'qishligi yoki o'sha ichida qiroat qilishligi. Bu ham makhluq. Harflarni tasavvur qilib, insoniy jihatdan qaraganda makhluq qiroatimiz makhluq deyaptilar. Bi ma'na tasavvuri hurufihi, harflarini tasavvur qilish ma'nosidagi qiroat. Masalan, bizda qorilarning asosiysi qadimdan Abdurahmoniy yoki Abdulmalik degan qorilar bo'lardi. Qori kitoblar, Qur'on kitoblari. Bu kitoblarni aynan qorilar yodlardi. Nimaga? Oyat aynan 15 qatordan bo'lingan, keyingi qatorga oyat bo'linmay o'tadi. Bitta kitobdan yodlamasa qori qiynaladi. Nimaga? U kelgan betini yodida saqlab turish kerak. O'sha yodda saqlab turishligiga ishora o'laroq buni alohida zikr qilyaptilar. Deyaptilar. Chunki hifz bu joyda hifz yodlash degan gapni alohida ta'kidlamaganlari va fi qulubi mahfuzun deganda yuqorida matnlarda o'tgan edi. Xullas, bu yerda biroz jumlaning ta'rifiga to'xtaldilar shorih, lekin biz jumlani yana avvalgi ma'nosiga o'rnatishimiz kerak. Qiroatimiz makhluq, Qur'on makhluq emas. Uni ta'kidlaydilar. Va qawluhu, keyingi so'z, val Qur'an g'oyru makhluq. Abu Hanifaning jumlalari bu. Qur'on bo'lsa g'oyru makhluq. Kitobatimiz, talaffuzimiz, qiroatimiz makhluq, harflar makhluq, lekin Qur'on makhluq emas. Bu joydagi val Qur'an deganda arab tilida e'tibor qilish kerak birodarlar. Arab tilini bilmaganlar biladi inshaalloh sekin-sekin. Bu o'sha o'rganayotgan paytingizda sizga esingizga keladi. Qoidalarni yaxshi eshitib ketsangiz. Arab tilida alif lom artikli bor. Alif lom artikl. Al Qur'an yoziladi. Al Qur'an. O'sha joydagi alni alif bilan lomni bir necha ma'nolari bor. Lil ahd uchun keladi, al ahd uchun keladi. Yoki istig'roq uchun keladi, yoki boshqa ma'nolar uchun keladi. Bu joyda nima uchun alni alohida qo'shyaptilar? Ya'ni ma'rifa qilish, Qur'onni ma'rifa sifatida va Qur'anun demayaptilar. Val Qur'an alif lomdan ko'zlagan maqsad lil ahdi zikri deyaptilar. Ay, ya'ni alif lom qo'shishdan ko'zlagan maqsad Qur'onga dalolat qilayotgan Qur'on makhluq emas.
madlul mahluq. Ya'ni ay al-Qur'anul ladzi huwa al-madlul laddal va huwa al-huruf. Ya'ni Qur'onning madluli mahluq emas, ya'ni Qur'oni Karimni o'qiganimizda uning ma'nosi kalomi nafsiga tegishli bo'lgan Allohning zotiga zotiy sifatiga aloqador bo'lgan kalom mahluq emas. Unga dalolat qiladigan harflar mahluq, qiroatlarimiz mahluq, talaffuzlarimiz mahluq. Mana shu joyi to'g'ri tushunib olish kerak. لأنه نص آنفا على أن كتابتنا مخلوقة. Shuning uchun Qur'on bu joyda nima uchun alif lomni ahd zikri deymiz? Ya'ni Qur'oni Karimning asli Allohning sifati bo'lgan Qur'on kalomi nafsi mahluq emas. Lekin biz qiroat qilayotgan narsalar mahluq ekanligini hozirgina yuqorida zikrini alohida matn qilib keltirdi Abu Hanifa. ونص فيما يأتي على أن الحروف مخلوقة حرفlarimiz ham mahluq ekanligini ta'kidladilar Abu Hanifa. Harflarimiz ham nima? Mahluq, u harflarni biz yozamiz. وأما الصفة القائمة بذاته العالي وهي المدلول الحروف والكلمات والآيات فغير مخلوقة. Lekin Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom sifati mahluq emas. Ulug' zot Alloh subhanahu va taoloning sifati mahluq emas. Madlul nima? Ya'ni dalolat, ya'ni o'sha madlul dalolat qilingan kalom mahluq emas, lekin dalolat qiluvchi narsalar nima? Allohning kalomiga dalolat qiluvchi narsalar nima? Harflar, kalimalar, oyatlar, bular hammasi mahluq. Lekin Qur'onning o'zi mahluq emas. وقد ذكرنا لك مرات أن القرآن مشترك بين الحروف والآيات الدالة على الكلام النفسي وبين الصفة وهي الكلام النفسي أو مجاز من إطلاق الدال على المدلول. برنيتش بار قايتة تكرار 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 أيتك ليب بزنما جاء fikrimizga yaxshi o'rnash uchun Abu Ja'far al-Madani kirdilar. Kecha bir joyda bu yahudiylarning profilida musulmonlarga tosh otib o'tirdilar. Har kim o'zini ishini qilsin deb. Abu Ja'far nomi bilan Madinai Munawvarada hali ham o'qimay yurgan aka yoki uka, ko'zingizni oching. Ja'ala kalimasini qayta-qayta ta'kidladim. Siz kirmasdan oldin aytib ketdim buni. Ja'ala kalimasi bitta maf'ulga ta'diyat bo'lsa, yaratdi ma'nosini beradi. ikkitaga ta'diyat qilsa unda at-tasirni ifoda qiladi. Oching tojil uruzni, ja'alani o'rganing, nechta ma'nosi bor. To'g'ri, Qur'oni Karimda ja'alnahu Qur'onan arabiyanda ikkita maf'ulga dalolat qilib turibdi, aytib turibman uni. Yahudiylar din dushmanlari, ya'ni yahudiy deganda biz millat o'laroq emas, dinga radikal qarashda dushman bo'lgan odamlarga nisbat beryapmiz o'sha profillarni. Berkinib olib musulmonlarni boshini aylantirmanglar. Demak, Qur'on kalimasi, masalan biz Qur'on deganimizda, Qur'on deganimizda ko'p narsani tushunamiz, mushtarak holda tushunamiz. Kalomi nafsini ham tushunamiz, Allohning sifatini. Qur'oni Karim mahluq emas deganimizda kalomi nafsini nazarda tutamiz. Qur'on deganimizda o'sha kalomi nafsiga dalolat qiluvchi harflar, kalimalar, qiroatlar, kitobatlar, talaffuzlarni ham tushunamiz. Agar biz Qur'oni Karim mahluq degan o'rinni ko'rib qoladigan bo'lsak, bu kalomi nafsiga nisbatan aytishlik adashishlik ekanligini ta'kidlaymiz. Qur'on mahluq emas. Kalomi nafsi Allohning sifati bo'lmuş kalom mahluq emas. Lekin kitobatuna, qiroatuna va lafzuna barchasi nima ekan? Mahluq ekan. Xo'p. Qawluhu Abu Hanifaning yana gaplari
Abu Hanife radıyallahu anhu'nun gaplariga davom etyapmiz. Wa ma zakarahu Allahu ta'ala fil Qur'ani hikayatan an Musa. İla ahirigacha shu jumlani ta'riflaymiz. Fihi raddun ala man qala innal Qur'an ba'duhu makhluq wa ba'duhu ghayru makhluq. فما كان من صفات المخلوقين وأسمائهم وأخبارهم فمخلوق وقد ذكر الإمام الأشعري قائل هذه المقالة في المقالات ولا شك في بطلانه فبين الإمام رضي الله عنه أن ما ذكره الله تعالى حكاية عن موسى عليه السلام وغيره إنما هو كلامه القديم الذي هو صفته الأزلية لعلمه تعالى في الأزل ما سيقوله موسى عليه السلام وغيره ثم أنزله قرآنا عربيا دالا على كلامه النفسي القديم بخلاف كلام موسى عليه السلام وغيره فمخلوق. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم ده برادرلر حكاية طرزده ده موسى عليه السلام نين خبرلرنى بيرگن بزگه فرعونلن نين خبرلرنى بيرگن قدم اتكن تاريخلرنين xabarlari kelgan. Bular nima? Alloh subhanahu va taolo bularni bizga xabar berar ekan, o'sha xabar maxluq u. Bo'lgan hodisalar maxluq u. Buni nima deymiz desa, bunda mana shu jumlani o'zida. Bu jumlani oxirigacha o'qib qo'yaylik, o'shandan yana chiqaramiz ma'nosini. Xo'p, demak Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Musa alayhissalomning yoki boshqa bir shaxslarning nomidan xabar bergan xabarlari bo'lgan hodisalar bo'ladi. Misol uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda fakhla'na alayk dedi. Va alqi asok dedi Musa alayhissalomga. Kovushingizni yeching, qo'lingizdagi asoyingizni tashlang dedi. Bularning barchasi Alloh subhanahu va taoloning o'sha hodisalardan xabar bergan kalomi nafsisida azali abadiy sifatdir, ya'ni bu xabar bizning nuqtai nazarimizdan qaraganda o'tgan zamon kelasi zamonni ifoda qiladi. Alloh subhanahu va taologa o'tgan zamon kelasi zamon ifodasi nisbat berilmaydi, chunki zamon Alloh subhanahu va taolodan joriy bo'lmaydi, ya'ni Alloh taolo u zamonga muhtoj emas. Zamonni o'zi yaratgan, davrni, makonni o'zi yaratgan zot, u makon, zamon, davr Alloh subhanahu va taologa nisbat berilmaydi. Zamonga xos deyilmaydi Allohni, makonga xos deyilmaydi. Hikoya tarzida bizga kelayotgan xabarlar to Musa alayhi salatu vasallamning xabarlari joriy bo'lmasdan oldin Alloh subhanahu va taoloning azali kalom sifatida qoyim edi u. Hosil bo'lgandan keyin bizning nazlimizda, bizning dunyo qarashimizdan qaraganda paydo bo'ldi bu hodisalar. Paydo bo'lgan hodisalardan, ya'ni paydo bo'lgan hodisalardan keyin muzori amr fe'liga aylandi. O'tgan zamon, hozirgi zamon, kelasi zamonga o'xshagan. Tushundingiz-a? Bunda deyaptilar fihi raddun ala man qol. Bu gapda ba'zi odamlarning gapiga raddiya bor. Ular nima degan edi? Qur'onning ba'zisi maxluq, ba'zisi maxluq emas deyishgan edi. Fa ma kana min sifatil makhluqin va asma'ihim va akhbarihim makhluq fa makhluq deyishgan edi. Ya'ni Qur'oni Karimda Musa undoq qildi degan jumla Musoniga nisbatan aytilyapti. Musoning u qilgan amali maxluq, o'shaning uchun o'sha jumla ham maxluq, u sifatan maxluq, u paydo bo'lmasdan u sifat bo'lmagan-ku deyishlikka raddiya bor bunda. Qur'oni Karim o'sha hodisalarni hali xabarini bizga bermasdan oldin Allohning kalom sifatida azaliy abadiy mavjud u. Allohning sifati u. U hodisalarni hikoyatan bizga Alloh taolo Qur'onda arabiy shaklda yetkazyapti. أنما ذكره الله تعالى حكاية عن موسى عليه السلام وغيره إنما هو كلامه القديم
Alloh taolo Musa va boshqalarning xabarlarini bizga yetkazgan, hikoya tarzida yetkazganini zikr qilgan Qur'oni Karim oyatlari aslida innama huwa kalamuhul qadim, o'sha kalom aslida Allohning qadim sifati. Bu Allohning azaliy ilmiga bog'liq bo'lgan sifat. Alloh subhanahu va taoloning azaliy ilmida shu hodisalar bo'lishligi mavjud. Ular paydo bo'lgandan keyin bizga nisbatan zamon, makon, ovoz, harf, kitobatlar ehtiyoji bizning nuqtai nazarimizdan paydo bo'lganligi uchun Alloh taolo o'zining kalom sifatidagi xabarlarni bizga yetkazib beryapti. Payg'ambarlari orqali, arabiy matn orqali. Qur'oni Karimning arabiy ekanligi ham harflarning maxluq ekanligi, tillarning maxluq ekanligini bildiradi. Lekin Alloh subhanahu va taoloning o'zining zotida qoyim bo'lgan kalom sifati maxluq emas. Endi ash'ariylar bilan maturidiylar o'rtasida lafziy ixtiloflar bor. Lafziy ixtiloflar to'g'risida biz endi to'la-to'kis kirishsak, ko'p odamlarga og'irlik qilyotganligini ham aytishyapti. Masalan deylik, bu yerda ixtilofa ulamauna fi annahu hal yuqali lil Qur'an innahu hikayatun an kalamillah allazi huwa sifatuhu aw la yajuz degan jumla. Ya'ni ulamolar o'rtasida, Maturidiy va Ash'ariylar o'rtasida Alloh subhanahu va taoloning kalom sifati Qur'oni Karimda bizga hikoyatan rivoyat qilinyaptimi? Shunaqa desak joiz bo'ladimi, joiz bo'lmaydimi degan jumlada ixtiloflar bor. Bunda mantiq faniga aloqador juda ko'p gap bor. Men bu gaplarga kirishmaslikka harakat qilyapman, yengilroq o'tib ketishlikni harakatini qilyapman. Umumiy xulosa bu jumladan nima tushunamiz? Alloh subhanahu va taolo sizni bizlarga Musa va boshqa payg'ambarlar yoki Fir'avn yoki boshqa odamlarning xabarlarini Qur'onda zikr qildimi? U o'shalarning nomidan bizlarga xabar. Masalan, وَقَالَ فِرْعَوْنُ فِرْعَوْنُ dedi degan jumla bor Qur'onda. Qala ana robbukumul a'la dedi. Ana robbukumul a'la dedi. Qur'onda arabcha zikr bo'lyapti. Fir'avn arabcha gapirganmi? Yo'q. Qur'on uning gapirgan gapini nafsiy kalom sifati bilan Alloh subhanahu va taolo bizlarga uning iborasini aynan o'zini emas, uning bizga ma'nosini hikoya qilib keltirib beryapti. Mana shuni tushunishimiz kerak. O'sha nafsiy kalom maxluq emas. Lekin jumlalar, biz ishlatayotgan harflar, ovozlar maxluq. Wal Qur'an kalamulloh. Fa huwa qadim la kalamuhu. Qala Musa deganda Musa aytdi degan jumla Musoning jumlasi emas u. Musoning jumlasidan xabar berayotgan Allohning jumlasi, ya'ni Allohning sifati bu. Mana shu joy odamni fikriga buzishi mumkin-da. Nimaga Qur'onda qola Musa degan joy bor? Va qola Fir'avn bor. Qolat rusuluhum bor. Misol uchun har xil qolalar bor, aytdi, aytdi, dedi, dedilar bor. Bularning barchasi ularning kalomimi, Allohning kalomimi degan gapni qo'zg'ashgan. Ba'zilar yuqorida aytdi, Qur'onning ba'zisi maxluq, ba'zisi maxluq emas, o'sha bandalar aytgan gaplari maxluq, qolganlari maxluq emas degan gaplarni tarqatishdi. Biz nima deymiz? Yo'q, Qur'on, biz o'qib turgan Qur'oni Karimning barchasi, uni ichidagi barcha iboralar, uning dalolat qiluvchi harflar hammasi talaffuzlar maxluq bo'lsa-da, bu narsalar dalolat qilib turgan jumlaning ma'nolari nima ekan? Maxluq emas. Fa huwa qadim, bular qadim. Wal Qur'an kalamulloh. Fa huwa qadim degandagi fa ni arablarda fa fasiha deyiladi. Fasiha degani o'zidan oldingi muqaddar bo'lgan, tushib qolgan bir jumlani sizga ifoda qiladi. Nimaga faun foni ishlatyapti? Chunki idza alimta annal qur'an kalamullohi ta'ala fa huwa qadim. Allohning qur'oni, ya'ni qur'on
Allohning kalomi ekanligini bildingiz-a degani, orqasida gap bor. O'shanga fahuva qadim degani, o'sha qadim degani. Allohning kalomi qadim. Sifat bu. La kalamuhu Musoning kalomi qadim emas. Qola Musa deganda Muso yaratilgandan keyin bir gapni gapirdi. Muso tomonidan tuzilgan jumla abadiy azali emas u. Musoning jumlasi. Lekin Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning ilmi azalisida Muso yaratilishligi va u qola falam deb bir narsani aytishligi kalom sifatida azali abadiy mavjud u qadim deyiladi. Birodarlar, shu joyda menimcha to'xtatamiz. Endi va sami'a Musa alayhissalom kalamalloh. Allohning kalomini Musa alayhissalom eshitdi degan joyga keldik. Inshaalloh robbil alamin jumlaning bu joyidan davomini kelasi darslarimizda davom ettiramiz. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham o'zi manfaatli qilsin. Hashaviy, kashaviy, nashaviy, pashaviylarga o'zi insof bersin. Bizni darsimizni eshitib ancha fikrlari ochilib borayotganligini ham kuzatyapmiz. Bizni yutuqlarimizdan biri, ya'ni bu shaxsiy yutug'imiz emas. Alloh subhanahu va taoloning ahli sunnaga bergan nusratidan biri shu. Ahli sunna har doim maydonda o'zining haq ekanligini isbotlab tura oladi. Hashaviy, pashaviy, nashaviylar, bugungi kundagi shoshi, poshi, jafariylar hammasi o'zining haq ekanligini isbotlay olmasligini bilgani uchun bekinib yuradi. Bekinib olishadi. Nimaga? E'tiqod, aqida, din masalasida jiddiy mavzu ko'tarilyapti axir. Dini uchun o'rtaga tushib turib buni isbotlashlik uchun nimadan qo'rqadi? O'zi chiqib turib gapirishlikni hech muammosi yo'q aslida. Muammosi yo'q. Chiqib gapirsa bo'laveradi. Mana yana bitta narsa aytib qo'yaymiz sizlarga. Abdurahim Shoshi kelib Toshkentga kelib, jamoat bo'lib o'tirib, misol uchun ilmiy bahs qilamiz desa, oilasiga, o'ziga, ya'ni xatar bo'lmasligiga kafolat beraman men. Chunki biz huquqiy davlatda yashayapmiz. Agar qo'li qonga botmagan, birovning haqqini o'g'irlamagan, birovga tajovuz qilmagan bo'lsa, jinoiy faoliyat qilmagan bo'lsa, fikriy qarashlari salafiy tushuncha bilan kelsa O'zbekistonga, Toshkentga kelsa, men unga shaxsiy qonuniy huquq ma'nosida kafolat beraman. Kelsin, o'tursin, gaplashamiz. Kela olmaydi, oldindan aytib qo'yay, kela olmaydi. Nima uchun? Chunki ular ahli sunna val jamoaning martlik sifatidan mahrum odamlar. Ularga vazifa berilgan, orqada turib olib bu ishlarni qilishadi. Birodarlar, demak, bugungi darsimiz shundan iborat. Lafzimiz, qiroatimiz, kitobatimiz, bular barchasi maxluq, Allohning kalomi maxluq emas. Lafz, kitobat, qiroatlar, harflar, talaffuzlar, kalimalar Allohning kalomiga dalolat qiluvchi maxluqlar bular. Allohning kalomi bo'lsa, maxluq emas. Buni ulamolar mo'jiza deydi. Ya'ni Allohning kalomini o'qiy olishligimiz tasavvur qilinmasdi o'zi. Mana Allohni bu hozirgi ko'zimiz ko'ra olmaydi. Musa alayhissalom ko'ray deganda Alloh taolo ko'ra olmaysan degan. Allohni vajhi, uning sifati, uni ko'rib bo'lmaydi, bandaning kuchi yetmaydi. Lekin Alloh taolo mo'jiza o'laroq qodir zot ekan, o'zining kalomiga dalolat qiluvchi narsalar bilan, harflar, ovozlar, qiroatlar, kitobatlar bilan o'zini kalomini bizga yetkazib qo'ydi. Bular yetdimi? Yetdi. O'qiyapmizmi? O'qiyapmiz. Allohning kalomi ekanligini tushunyapmizmi? Tushunyapmiz. Bu katta mo'jiza. Buni tushunadigan ong, buni tushunadigan qalb, bunga itoat qiladigan hidoyat malakasi katta ne'mat, birodarlar. Buni qadriga yetaylik. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. Va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. يا رب العباد وانتشت روحي